Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. PSG Mbappe o'rniga bomba nomzod topdi. Todo Fichasias nashrining so'zlari ko'ra, Liverpool va Muhammad Saloh o'rtasidagi muzokaralar to'xtab qolgan va PSG bu vaziyatdan foydalanmoqchi. Gap shundaki, misrlik Mercedes-Benz'lardan haftasiga 500 ming euro maosh talab qilmoqda. Buni qizillar to'lay olmaydi. PSG Salohning shartnomasi 2023-yilning yozda tugashini va o'yinchini tekinga qo'ldan chiqarmaslik uchun katta ehtimol bilan 2022-yilning iyunida sotuvga qo'yilishini tushunadi. PSG vaziyatdan foydalanmoqchi, klub Muhammad faoliyatini Real Madridda davom ettirmoqchi bo'lgan Kylian Mbappe'ning o'rniga ajoyib nomzod deb biladi. Muhammad Saloh 100 million euroga baholangan, ammo Liverpool uning uchun 120 million euro so'rashi taxmin qilingan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Robert Lewandowski Yevropa Chempionlar Ligasida o'zgacha rekord sohibiga aylandi. Chempionlar Ligasi 3-chi turdan o'rin olgan uchrashuvda Bavariya safarda Benfikani taslim qildi. Gap shundaki, Myunxenliklar tarkibida maydonga tushgan Robert Lewandowski o'zining musobaqadagi ketma-ket 19-chi g'alabasini qo'lga kiritdi va bu borada rekord qo'ydi. Bu haqda Opta nashri xabar berdi. Eslatib o'tamiz, 33 yoshli polak bu mavsum Chempionlar Ligasida 3 o'yinda maydonga tushib, 5 gol urishga erishdi. MU hujumchisi ushbu gol bilan o'ziga xos natijaga erishdi. Cristiano Ronaldo Atalantaga qarshi comebackni yakunlab, jamoasi g'alabasida asosiy omil vazifasini bajardi. 36 yoshli futbolchi bu mavsumda Yevropa Chempionlar Ligasining har 3 ta turida gol urdi. Bu natijani 2007 yilda ham qayd etgandi. O'shanda ham Cristiano 3 ta ketma-ket o'yinda gol urgandi. Ushbu gol shuningdek Ronaldoni 2021 yilda Yevropa Chempionlar Ligasi bahslarida eng ko'p g'alaba golini kiritgan futbolchiga ham aylantirdi. Qolaversa, portugaliyalik Emil safida Yevrokuboklarda endi gol qayd etgan natijaga yetib oldi. Solskjær natijasiga yetishun esa unga yana bitta gol yetishmayapti xolos. Leo menga ol dedi, men esa oldim. Xabaringiz bor, PSG Yevropa Chempionlar Ligasi 3-chi turdan o'rin olgan Leipzigga qarshi uchrashuvda 3-2 hisobida irodali g'alabani qo'lga kiritdi. Mazkur o'yindan keyin Mbappe Messi borasida fikr bildirdi. Ikkinchi 11 metrlik zarbani men tepdim, bu normal holat hamda o'zaro hurmat. Messi dunyoning eng yaxshi futbolchisi. U ilk penaltini aniq amalga oshirib, ikkinchisida menga bu imkoniyatni taqdim etdi va zarbam noaniq chiqdi. Biroq bu uning qarori edi. Leo menga ol dedi, men esa oldim dedi fransuz. Eslatib o'tamiz, argentinalik futbol yulduzi kechagi nemis klubiga qarshi bahsda o'z hisobiga 2 gol yozdirib qo'ydi. Shuningdek, Mbappe ham ushbu to'qnashuvda 1 gol urdi va 1 assist muallifiga aylandi. Barcelona va Leipzig o'zaro futbolchi almashishi mumkin. Barcelona Leipzig yarim himoyasi Dani Olmo bilan shartnoma imzolashning mumkin bo'lgan variantlarini ko'rib chiqmoqda. Klub transfer narxi 60 million euroni hisobga olganda, futbolchini olish oson bo'lmasligini tushunadi. Todo Fichasias so'zlariga ko'ra, ko'k anonliklar buqalarga o'z futbolchilardan birini taklif qilib, Olmoning transfer narxini pasaytirmoqchi. Manba ko'ra, Clement Langley, Samuel Umtiti yoki Ricky Puch Leipzigga ko'chib o'tishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Olmo va Leipzig o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2024-yilning yozgacha mo'ljallangan. Joriy mavsum davomida 23 yoshli futbolchi atiga 1 o'yin o'tkazdi va 1 gol urdi. Fatih Barcelona'da o'ynash bu yillar davomidagi mehnatim. Barcelona hujumchisi Ansu Fati Barcelona bilan yangi shartnoma imzolagani haqida gapirdi. Men yoqtirgan klubimda o'ynashda davom etishimdan juda xursandman. Menga bergan imkoniyatdan juda minnatdorman. Barcelonada o'ynash bu yillar davomidagi mehnatim. Xudoga shukr, klub menga buni davom ettirishim uchun imkoniyat berdi. Endi men ishlashda davom etishim va maydonda o'zimga bo'lgan ishonchni tiklashim kerak. Har doimgidek mening maqsadim futbol sifatida ham, shaxs sifatida ham takomillashni davom ettirish va barcha sovrinlar uchun kurashish, deydi Fati.
19 yoshli hujumchi joriy mavsum Barcelona safida 5ta o'yinda maydonga tushib, 2ta gol va 1ta golli uzatmani amalga oshirdi. Leicester futbolchisi klub tarixiga kirdi. Leicester City futbolchisi Patson Daka Yevropa ligasida Spartak Moskvaga qarshi bahsda o'ziga xos natija qayd etdi. U ushbu bahsda 4ta gol urib jamoasini g'alabaga yetaklagan edi. Bu bilan esa klub tarixidagi Yevrokuboklarda hat-trik qayd etgan dastlabki futbolchiga aylandi. Undan tashqari Daka shu ishni bajargan birinchi zambiyalik hujumchi hamdir. Shuningdek, turklar futbolchisi o'sha tunda bu mavsum Yevrokuboklarda Rossiyaning istalgan rus futbolchisidan ko'ra ko'proq gol urgan o'yinchisi edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.